Chorva ishqibozmatlari uchun mana chiroyli holatdagi bitta biya. Bo'g'oz. Ma'lumotlar mana ketdi. Ayting aka, bo'g'oz birinchi tug'ishmi, ikkinchisimi? Birinchi tug'ishi, bo'g'oz. Birinchi. Yoshi 3 yashar. Bo'ylari necha chiqadi aka buni? 160 dan baland bo'lishi kerak. 160 dan baland. Olaveradi. O'lchab. 160 dan baland. Jonivor yuvosh, a? Ya yuvoshlik hamma o'zi. Buni narxlari necha pul deyapsizlar? Narxi 30 million aka buni. 30 million. Ha, 7 oylik bo'g'oz. 7 oylik bo'g'oz, kamaytirib berasiz. Ha, telefon qilishaversin, kelishadi. Bo'ldi, telefon nomerlarini yozib qoldiramiz. Mana navbatdagi toyimiz. Aka, necha oylik bu toy? Bu aka 13 oylik. 13 oylik toy. Ha, yeb ichishlari hamma yoq xudo xohlasa sog'lom, garantiya beramiz. Kallalari mana Voy jonim, rosa chiroyli narsa. Bir yuvib tarab yuborsa, yana ham go'zal bo'lib ochiladi. Hozir bu bunga to'g'risi qaraganimizda hozir dard bo'lmayapti ekan akamizda. Narxini nechi pul dedingiz aka? Aka 22 million ozgina 20 ga beramiz. 22 million ozgincha kami bor. Kamaytirib beradi. Hamma yo'g'iga garantiya beramiz. Telefon nomerlarini qoldirib qo'yamiz. Telefon qilishinglar mumkin. 13 oylik rosa chiroyli toy.